Muhandislik loyihamizning asosiy maqsadi O'zbekistonga kerakli muhandislarni qisqa fursat ichida yetkazib berish. Muhandislik nima uchun muhim? Biz bilamizki, davlatni miqyosini ushlab turadigan soha bu iqtisodiyot. Iqtisodiyotni ushlab turadigan narsa ishlab chiqarish. Ya'ni ishlab chiqarishni asosida muhandislik yotadi. Muhandislikning asosida muhandislikka kerak bo'lgan fundamental bilimlar yotadi. Muhandis o'zi nima ish qiladi? Muhandis bu yaratuvchi degani. Ya'ni siz ko'rib turgan sun'iy narsalaringizni yaratuvchi odam muhandis hisoblanadi. Mana bu ko'rib turgan mikrofoningiz, futbolka yoki kompyuter, mishka, bu narsalarni yaratuvchi odamlar muhandis hisoblanadi. Muhandislar turi ko'p. Muhandis mexanik, muhandis dasturlovchi, muhandis quruvchi, muhandis dizayner va hokazo. Aynan hozirgi yoshlarni nega aniq fanlarga qiziqmasligi sabab ham muhandislik haqidagi ma'lumotni tiniq ya aniq emasligi. Ya'ni muhandislik haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lmagan, ko'zini oldida yaxshi muhandis gavdalanmagan yoshlar aniq fanlar, fizika, matematika faniga qiziqishmayapti. Demak, kimyo fanining oxiri, meditsina, jismoniy tarbiyaning oxiri, sportsmen yoki ona tili adabiyot bo'lsa, shoir bo'lsa, fizika fanini oxirida muhandislik yotadi. Hozir O'zbekistonda, nafaqat O'zbekistonda, balki ixtiyoriy davlatda siz maktab tugatganingizdan keyin, universitetga kirdingiz, 4 yil saboq olganingizdan keyin siz borib ishxonangizda ishlaydigan paytingizda bilimlaringizni bor yo'g'i 20%dan foydalansiz, yo foydalansiz, yo foydalanmaysiz. Muhandislik loyihasi ana shu 20% kerak amaliyotda ishlatiladigan bilimlarni 100% darajada ko'paytirib o'rgatadi. Ya'ni bu degani, siz o'rganadigan har bir nazariyangiz, o'rganadigan har bir qonun qoidangiz amaliyotda to'g'ridan-to'g'ri foyda beradi. Muhandislik loyihasini qismlarga bo'ladigan bo'lsak, bizda 3 qism bor: muhandis kids, muhandis junior va muhandis senior. Muhandis kids loyihasining asosiy maqsadi yoshlarni muhandislik sohasini asosi bo'lgan fanlarga, ya'ni fizika, robototexnika va art injiniering fanlarga qiziqtirish. Muhandis junior esa shu qiziqishlarga fundamental bilimlarni joylab, ularni bazaviy ko'nikmalarni shakllantirish. Muhandis senior esa uje amaliyotda kerak bo'lgan sohalar, ya'ni pnevmatika, gidravlika, sensorika, 3D modellirование, sensorika, PLC va hokazo, ya'ni aynan to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarish, sanoatda, liniyalarda avtomatik kerak bo'ladigan bilimlarni o'rgatiladi.